Yonimga kelishgan edi tunov kun, qarasam ikkisi ancha xorabdi. Mahzun ko'zlardan sezib qoldim men, otam ham onam ham birdek qarabdi. Dardlarim ko'p edi, serob to'kinli dardlarki yurakka qadar boribdi. O'rtadan bo'lishib olgan shekilli otam ham onam ham birdek qarabdi. Ko'zda yosh yiltillar nogoh kular ekan, anordek yuzlarni ajin yoribdi. Yolg'iz o'g'il dardi og'ir bo'lar ekan, otam ham onam ham birdek qarabdi. Qarilik dardini berkita olmas deb atrofdan serjilo yoshlik aribdi. Tavba bir-biridan qolishmayin deb otam ham onam ham birdek qarabdi. Yillarni yamlaydi bittagina g'am, bitta dard sochlariga qorlar qoribdi. 5 kunlik ekanda dunyo rostdan ham otam ham onam ham birdek qaribdi. Yonimga kelishgan edi tunov kun, boqsam bus butunlay soch oqaribdi. Nogoh bir qo'rqinchdan cho'chib ketdim men, otam ham onam ham birdek qaribdi.